assalomu alaykum ustoz qazo namozining gunohi namoz o'qilguncha bo'ladimi bismillahir rohmanir rohim bir kishi namozni qazo qilish ya'niki o'z vaqtida o'qimasa o'sha odam gunohkor bo'ladi buning gunohi tavbasigacha bo'ladi allohga tavba qilsa buni avf etadi inshaalloh shu bilan birgalikda zimmasida o'sha qarzi ham turadi demak xulosa qilib aytadigan bo'lsak allohga tavba qilib qazosini ado etguncha desak bo'ladi endi uni tavbasini qabul qilishlik allohning hukmiga havola